vitr namozidan so'ng ko'chaga chiqib ketsa bo'ladimi? Ko'pchilik tanishlarim vitrdan so'ng uyda yotish kerak deyishadi. Mana shu to'g'ri gap. Endi birodarlar, buni bu yangi gap emas bu. Mana shu berayotgan savolingiz ancha bo'lgan. Katta ustozlarimiz aytishardiki, xuftan guftan derdi. Xuftanni o'qiganingdan keyin uxlagin derdi. Aytmoqchi, xuftandan keyin bu joylarga borishlik, mehmondorchilikka borishlik, gap-gashtaklarga borishlik makruh. Makruh. Odobsizlik u. Zarurat bo'lmasa borib bo'lmaydi. Shunaqa odob bor. Xuftonni o'qidingmi, yot. U yoqqa bu yoqqa yurma. Shunaqa odob bor. Lekin zaruratidan chiqadi noiloj. Nima degani, hozir 18:30 da xufton bo'lib qolyapti. 18 dan 30 daqiqa o'tganda xufton bo'lib qolyapti. Ishdan chiqsak bo'ldi xufton. Demak, uni qattiq olib bo'lmaydi. Nega xuftondan keyin uyimga kelding ham deb bo'lmaydi. Bu shunaqa masala bu. Odob shuki bormasgan yaxshi ekan. Xuftan guttan ekan. Bu bizni shaxsiy fikrimiz.